7900 so'm. Uchta склад, uchta склад bir joyda. Оптом narxlarda, donaga ham оптом narxlarda. Chochab olmayapsizlarmi, aka? Bu birinchi склад imiz. Mana bu birinchi склад. Mana bu ikkinchi склад. Mana ochilyapti, azizlar. Mana mollar kelgan. Yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Shunday yopib yubordik salafan bilan. Xullas, mana uchinchi склад imiz, azizlar. Kelaverasizlar. Оптом ga ham, donaga ham bir xil narxda, mana xalq maza qilsin. Qaranglar, uchta склад ga mana tovar bilan to'ldirilyapti. Bu mana nechi pul ekan bu? 40 ming so'mmi? 40 ming. Mana onisi bonusiga 40 ming so'm, bonusiga bonusi. Xullas, azizlar, kelmasanglar bo'lmaydi. Donaga ham, оптом ga ham bir xil narxda, mana xalq uchun arzon оптом склад ochildi. Lokatsiya kerak bo'lsa, Telegram kanaliga qo'shilib olsanglar, lokatsiyalar joylangan. Xullas, qaranglar, bizni склад imizda mana влажный salfetkalar kelgan. Atiga 5900 so'mdan. Xalq maza qilsin, donaga ham, оптом ga ham bir xil narxda. Kelaverasizlar. Donaga ham, оптом ga ham bir xil narx. Endi bizdan xarid qilib, o'z do'koninglarni ochishinglar mumkin, azizlar. Mana do'koni borlar, mana assortiment bizdan kelib xarid qilinglar, mana do'konni to'ldirish uchun. Qaranglar, assortiment ko'pligini, bu chiroyli chiroyli narsalar kelgan. Qaranglar. Judayam mana grafinlar ham kelibdi. Judayam keng assortiment. Ochib ulgurmayapmiz, azizlar, ochib ulgurmayapmiz. Judayam ko'p kelgan. Telegram kanalimizga qo'shilib olsanglar, grafinlar ham ketdi. Kelaverasizlar. Ushtali набор lar.